Agar siz O'zbekistonga arzon va ishonchli yetib kelishni xohlasangiz, sizlarga UzAvtotrans o'z xizmatlarini taklif qiladi. Xizmatlar Moskva, Toshkent va Sankt-Peterburg-Toshkent yo'nalishlarida amalga oshiriladi. Hamda 100% ishonchli. Ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Salom do'stlar, bilib qo'ygan yaxshi kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Do'stlar, men bir necha kun avval ruslarning Pust Gavariyat degan ko'rsatuvini bir voqeasiga duch kelib ko'rib qoldim. Bu voqeani bilib, ko'rib, tushunsangiz hayratda qolishingiz hech gap emas. Shuning uchun men bugun sizlarga yaxshi tushuntirib aytib beraman, chunki bu voqea haqida deyarli hamma bilish kerak deb o'ylayman. Shuning uchun do'stlar, qani ketdik. Demak, shu yilning bahor faslida Lyosha Shimko degan 6 yoshli bola bobosi bilan ko'chaga aylangani, toza havoda aylangani maydonchaga chiqishadi. Bolacha mazza qilib ko'chada toza havoda velosipedida o'ynab, minib, bobosi bilan uyga qaytayotganda yo'lda u bolachani bir ayol mashinada urib tashlaydi. Natijada bola vafot etadi. Bir necha vaqt o'tgach, avariya bo'lgan joyga politsiyalar keladi va bolani jasadini morgga olib ketishadi. Bolani morgga olib kelishgandan so'ng, mana bu ekspert bolachani qonidan analiz olib, bola tiriklik paytida deyarli bir butilkaga teng spirt ichganligini diagnoz qo'yishadi. Diagnozini qarang, 6 yoshli bolacha deyarli bir butilka spirtni ichib yuborgan emish. Siz ishonasizmi? Juon nimak, padaringa la'nat. Yo'qol ko'zimdan. Xullas, ekspertni bunday diagnozidan so'ng bu voqeani Pust Gavariyat ko'rsatuviga olib chiqishadi. Pust Gavariyat ko'rsatuvida shu 6 yoshli bola haqiqatda tirikligida mast bo'lganmi yoki mast bo'lmaganmi shuni aniqlash uchun Pust Gavariyat ko'rsatuvi shu voqeaga tegishli deyarli 5-6 ta epizod chiqardi. Pust Gavariyat ko'rsatuvining 1-2 epizodlarida bu bolani qonida qana qilib spirt paydo bo'lganligini aniqlamoqchi bo'lishdi. Lekin aniqlasha olmadi. Pust Gavariyatning 1-2 epizodlaridan keyin to'g'risi bu voqea haqida deyarli butun internet gapirdi. Shov-shuvlar bo'ldi. Shuncha gap-so'zlardan keyin, shov-shuvlardan keyin bu bolani otasi bu voqeaga nuqta qo'yish uchun ko'milgan bolani jasadini qaytadan olib, ekspertiza o'tkazish uchun rozi bo'ladi. Va o'sha 6 yoshli bolani jasadidan analizlarni olib, Germaniyaga jo'natishadi va mana yaqin kunlarda noyabr oyida analizlar keldi. Germaniyadan analizlar kelgandan so'ng Pust Gavariyatda yana bitta shu voqeaga tegishli epizod bo'ladi. Bu analizlarda bolachani qonida hech qanaqa spirt yo'qligi aniqlangan bo'ladi. Sizlar aytishingiz mumkin, ha, bu voqea oddiy voqea, nimaga bizga aytib beryapsan? Endi xato qilib qo'yishibdi ekspertlar, hech bunaqa bo'lib turadi deyishingiz mumkin. Lekin aynan mana shu yerda shu voqea tugagandan keyin, analizlar to'g'ri chiqqandan keyin, spirt yo'qligi aniqlangandan keyin eng qizig'i boshlanadi. O'sha 6 yoshli bolachani mashinada urib yuborgan ayolni yaqinlari yoki qandaydir tanishlari o'sha ekspertlarga qandaydir miqdorda pul bergan va ekspertlar shunday qilib qo'yganki, ayolni oqlash uchun, ya'ni ayol jazolanmasdan qamalmasligi uchun o'sha yosh bolani o'zini aybdor qilmoqchi bo'lishgan. Mana bu hammani aldagan ekspert esa mana shu yaqin oylarda sudlanib, u ham ozodlikdan mahrum qilinishi kerak. Do'stlar, yana ham qizig'i, shu bolani urib ketgan ayolni eri oldinlari kriminal bo'lgan ekan va oddiy odamlarning uyini o'zini nomiga o'tkazib oldinlari pul ishlagan ekan va u o'sha paytlarda 10 yilga qamalgan ekan, hozir uchi 8.5 yil o'tiribdi, yana shu 2-3 yil qopdi chiqishiga. O'yitdan tarqagan. Shuning uchun do'stlar, shu ham juda qiziq fakt. Ko'rib turganingizdek, hammasi qandaydir kriminal yoki qandaydir tanishlari orqali bu ishni professionallarcha bajarishgan, lekin bu ishi amalga oshmagan. Do'stlar, o'zingizlar o'ylab ko'ringlar, yosh bola o'ldi, vafot etdi, bu hayotda yo'q. Mana bu ayol o'sha bolani o'lishiga sabab bo'ldi, o'ldirdi. Lekin u ayol sud vaqtida kulib, xuddi hech narsa bo'lmagandek o'tiribdi va hatto kechirim ham so'rab qo'ymadi ota-onasidan shu bolachani. Men o'ylayman, bunday muddat, ya'ni 3 yil muddat bu oz, bunday odamlarga yaxshisi kamida 10 yil bergani yaxshi bo'lardi. Bunday odamlar umuman qamoqda chirigani yaxshi. Xullas do'stlar, mana shu voqeani aytmoqchi edim. Men sizlarni nima deydi, hayron qoldirmoqchi bo'lib shu videoni yozdim. Hayron qoldinglar degan umiddaman. Agar sizga shunday voqealar yoqayotgan bo'lsa, videoga like qo'ying va kanalimizga qo'shiling va mening barcha tarmoqlarimga obuna bo'ling. Tarmoqlarim videoni ostida bo'ladi. Men esa xayrlashib qolaman. Sizlar bilan Ayubxon bo'ldi. Ko'rishguncha, xayr.